nuqtaning atrofi tushunchasi. A nuqtaning delta atrofi deb a minus delta a plus delta intervalda yotgan barcha x larga aytiladi. A nuqtaning o'yilgan atrofi esa a minus deltadan a gacha, a dan a plus delta gacha intervalda yotgan x larni o'z ichiga oladi. Ya'ni o'yilgan atrofda a ning o'zi yotmaydi. Cheksiz uzoqlashgan nuqtaning atrofi shunaqangi x larki, x ning moduli har doim m sonidan katta. M bu yerda yetarlicha katta son. Funksiya limitining ta'rifi. F at x funksiya a nuqtaning biror atrofida aniqlangan bo'lsin. Ta'kidlash kerakki, funksiya a nuqtaning o'zida aniqlanmagan bo'lishi ham mumkin. Agar ixtiyoriy epsilon musbat son uchun shunday delta epsilonga bog'liq musbat son topilsaki, a ning o'yilgan delta atrofidan olingan barcha x larning f at x funksiyadagi qiymatlari katta a ning epsilon atrofida yotsa, a soniga f at x funksiyaning x teng a nuqtadagi limiti deyiladi va quyidagi ko'rinishda belgilanadi. Quyidagi misolni qaraymiz. Demak, bizda f at x barobar x kvadrat. Kichik a 2 ga teng, katta a 4 ga teng. Ya'ni limit x 2 ga intilganda x kvadrat barobar 4 ekanligini ko'rsatamiz. Ta'rifga asosan. Funksiya grafikini quyidagicha ifodalab olamiz. Ta'rif bo'yicha asosan ikkita tengsizlikdan foydalanamiz. Ya'ni birinchisi x minus 2 ning nolu delta tengsizlikda bo'lishi, ikkinchisi f at x minus 4 ning moduli epsilondan kichik bo'lishi. Bizga f at x minus 4 ning moduli epsilondan kichik tengsizlikka alohida e'tibor qaratamiz. Demak, f at x minus 4 ning moduli teng bo'ladi bizning holatimizda x kvadrat minus 4 ning moduliga. Bu kichik bo'ladi x minus 2 ning moduli ko'paytirilgan x plus 2 ning modulidan. Endi qaraylik, x minus a degani bizda x minus 2 ga teng. X demak a ning atrofida, ya'ni 2 ning biror delta atrofini qaraylik. Delta 1 ga teng bo'lsin. U holda x minus 2 ning moduli kichik bir tengsizlikni hosil qilamiz. Bundan kelib chiqadiki, x'imiz 1 dan 3 gacha oralig'ida bo'ladi. Endi bizga x plus 2 ni ham baholash zarur edi. X plus 2 ning moduli yuqoridagi tengsizligimizga ko'ra 5 dan kichik ekan. U holda quyidagi tengsizlikka kelamiz. Bu yerda x minus 2 ning moduli va x plus 2 ning moduli ko'paytmasini qarayapmiz. X plus 2 ning moduli 5 dan kichik, ko'paytirilgan x minus 2 bu epsilondan kichikligini talab qilayotgan edik.
ushbu tengsizlikni yechadigan bo'lsak, x minus 2 ning moduli epsilon taqsim 5 dan kichik tengsizlikka kelamiz. Ta'rifga qaraymiz. Demak, biz x minus 2 ning modulini deltadan kichik bo'lishi kerak edi. X minus 2 ning moduli demak bizda epsilon taqsim 5 dan kichik bo'ldi. Epsilon taqsim 5imizni delta deb olamiz. Yuqorida yana qo'shimcha shartimiz ham bor. Bu delta 1 ga tengligi. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, deltani biz 1 yoki epsilon taqsim 5 sonlarining kichigini olsak yetarli bo'lar ekan.